Meni shu fursatdan foydalan. Bu ikkala yoshga uzun davom deydi. Qolaversa, dargohingizda o'zining kamtarona satini namoyish etib kelayotgan Ziyodani Normatov boshchiligidagi Ziyo guruh san'atkori yigitlaridan bo'ladi. Bugungi shodiyona oqshomimizda, go'zallik kechamizda, video DVD tasmalarda bir umrga esdalik qoldiruvchi video muhandis do'stimiz Farruxjon, ya'ni Farrux Media yigitlaridan bo'ladi. Aziz kerakchilarimizda qalblarni pir qilib bugungi kechamizni chiroyli qilib bizga bergan sahna bezagchi do'stimiz Jamshidjon nomidagi siz aziz kelin-kelinlarga tugalmas bitmas baxt tilaymiz. Aziz kelin-kelinlar, baxtingiz taxtingiz bo'lsa-da, muhabbatingiz esa hamisha hamrohingiz bo'lsa-da. Bu kecha biz sizlarga faqatgina baxt tilaymiz. Doimo baxtli bo'lingizlar qo'shiq qaringlar. Sizlarning hayotlaringiz chilinchor chashmasi uzilib tadaq. Tomir tog'ining mustahkam o'zbek xalqining serfarzand Toji xalqini mehmon do'st bo'lishingizni karami keng Allohdan so'rab qolaman. Bugun to'ying kuni, sevging shodligi go'yo yosh qalbingga sig'mayin qoldi. Baxtiyori hayotning ilk tantanasi sen o'sgan qishloqni quvonchga soldi. Daraxt orqasidan sirli termulib, boshingdan sochargan oy oppoq chechak do'stlaring yonida, sevgiling yonida seni go'zal baxtli ko'rdim kelinchak. Aziz kelin-kuyovlar tilagimiz yagona, sizlarning baxtlaringiz abadiy bo'lsa. Duoga ochilgan qo'llar tilaklari doimo sizlarga hamroh bo'lsa. Yana bir bosligi baxtlimiz, baxtli, saodatli bo'linglar. Azizlar, qadrdonlar, hurmatli davramiz qatnashchilari, vaqt davomida barchalaringizni ko'taringki kayfiyat tarik etmasa degan holda bugungi kechamizda, ya'ni davramizda ochiq deb e'lon qilaman. Navbatni esa qo'shiqqa beraman. Qo'shiq navbatiga sizu biz orzu qilib kutayotgan san'at ustasi. San'at sahna olamida kelajagi boru bir necha yillar davomida yoshlarimizning qalbidan chuqur-chuqur joy egallab kelayotgan san'at ustasi. Yilning eng yaxshi xonandasi deb tanlangan san'atkor Ziyodalijon Normatovni chorlab qolaman. Ovozi bor, toshni yoradi. Shubhasiz qo'shiqlari dilga yoqadi. Doimo davrga chiqib kuylashi bilan sizga sog'inch kuyla yoqib turadi. Kutib oling. Huzuringizda estradamızın yorqin yulduzi Ziyodalijon Normatov kuyladi. Rahmat adres. Aziz kelin-kuyovlar, yana bir bor sizlarga baxt tilaymiz. Baxtli o'zlar qo'shaqlaringizlar. Aziz kelin-kuyovlar, doimo baxtli o'zlar qo'shaqlaringizlar. Bugun mana shu Ildosjon akamizning hurmatiga tashrif buyurganmiz. Albatta ishonchni oqlaymiz degan niyatdamiz. Marhamat, qo'shiqlarimiz davom.
Damatına bıcım bıra.